Mana hozir biz davlat televideniyalari aytdik-ku, ularda doimiy deylik oladigan byudjetdan summasi bor. Lekin xususiy telekanallarda asosiy daromad, ya'ni ular ushlab turadigan narsa shu. Agar hozir u rich olib tashlasa, demak, ular o'z-o'zidan sifati ham tushadi. Misolchun, tomoshabin xushdagi nimaga bu reklamaga nima qilishyapti deb o'ylashi mumkin-da? Reklama yo'q bo'lsa yaxshi-ku deyish mumkin. Lekin o'sha reklama yo'q bo'lsa sifat o'z-o'zidan tushadi. Boshqa bir yangi ko'rsatuvlar, yangi productionlar bo'lmaydi. Chunki xususiy kanallar sotib oladi-da ko'p nimalarni. Yopilib ham ketadi. Yoki kimlardir manfaatiga o'ynaydigan bo'lib qoladi. Kimdir soqqan tashlaydi, o'zini aytgan. Ya'ni men boyagi fikrimda faqat odamlarga foydami, zararmi deganimda, odamlar boshqa, tadbirkorlar boshqa degan narsani aytmayapman. Tadbirkor ham o'zi otdan odam o'zi. Nima deydi? Fuqaro. Bizlar umumiy, masalan, zarari jamiyatga zarari ko'pmi, foydasi ko'pmi degan baribir nimadan kelib chiqamiz-da, to'g'risi. Shuning uchun ba'zi qonunlar bo'ladi, misol uchun. Ba'zi qonunlar, ba'zi nimalar bo'ladi. Jamiyatga zararidan ko'ra taraqqiyotga xizmatini ko'proq o'ylash kerak.